assalomu alaykum qadrli do'stlar sizlar bilan uzekrim kanali kanalimdi ko'rib turganimdan xursandman kanalimda yangi bo'lganbolsangiz layk like, va podpiskani unutmang demak mavzudan ko'rinib turibdihi bugungi video roligimizda pubg mobil o'yinida ko'pchiligimiz bilamiz pin yoqotishlar juda ham ko'p bo'ladi keshlarni yig'ilib ketishi bunga asosiy sabab bo'ladi internet yaxshi joyida ham kesh yig'ilib ketsa telefonni qizishi va a, pindagi qotish ya'ni pinda qotib qoladi va pin ko'tarilib ketganda esa dushman otib ketish holatlari ko'p kuzatiladi bunda asabbuzarlik ro'y beradi mana shu asabbuzarlikni yo'qotish sizari bugungi videoroligimizda o'rgatib o'tib ketaman va kanalimizda yangi bo'lsangiz lake va pa, podpiska esdan chiqmasin demak biz videorolikni boshladik assalomu alaykum qadrli do'stlar sizlar bilan ekt tram kanali va siz bizni kuzatishda davom etyapsiz demak mavzuni ko'rib turibsizki bugungi videorolikda mi telefonlarda ya'ni redmi mi Realme va boshqa mi kompaniyasi xiyoami kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan telefonlarda qanday qilib o'yinni sifatini yaxshilash va undagi grafikalarni o'zgartirish shunday narsalar va batareykani tejash va undagi haligi internetda qotishlar pindagi qotishlarni oz ozmuncha bo'lsada yo'qotish uchun harakat qilinadigan narsalarni ko'rib o'tamiz bugungi videorolik shu bilan bo'ladi to'liq videorolikni youtubeda tomosha qilishingiz mumkin va buiz bu narsalarni qilishimiz uchun uch to'rtta narsa va bizning kanaldagi obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz bizning kanalda esa biz ishlatadigan narsalarni bo'ladi shunday qilib videorolikni boshladik tanishtiruv tugadi va birinchi o'rinda bizga kerak bo'ladigan narsa nastroykadan to'g'irlab olamiz nastroykadan to'g'irlab olish birinchi o'rinda nastroykaga kiramiz hammamiz ruscha bo'lsa o'zbekchasini ham inglizchaida ham bilganimcha aytib o'tib ketaman birinchi o'rinda ingliz rus tilida batareya bo'limiga ya'ni o'zbek tilida ham batareya mana shu bo'limga kirib olamiz mana ko'rib turganingizdek batareya bo'limiga kirib olamiz batareya bo'limida ichkaridan kirotgan bo'lsangiz shu yerda qancha batareya sarflashigiz va boshqa narsalarni o'zidan o'zi ko'rsatib o'tib ketadi bu narsalarni hamma biladi bu yerga kirishda va bitta narsani to'lashni o'tib ketaman pub va boshqa o'yinlarni o'ynayotganingizda hadeb o'zingizni anaqa sarflavermaysiz haligi qotib qolishlar bo'ladi kesh yig'ilib qoladi shunaqa narsalarni o'zingizga moslab to'g'rirlab olasiz va u e, telefonni o'zi keshlarni tozalab turadigan holatga keladi demak e, buni qilishimiz uchun nastroyka bo'limiga o'tamiz mana nastroyka bo'limi nastroykani rasmi chiqib turibdi mana shu bo'limga o'tib tomosha qiliiz ichkariga kirib hozir nastroyka larni o'tib ketaman nastroykaga kiramiz va mana shu yerda ingliz tilida yozib qo'yilgan o'zbek tilida ham hammasida ingliz tilida yozilakan rus tilidami boshqami hammasida bir xilda yozib o'tib ketilar ekan shuni besh minutga olib qo'yasizlar bu har besh minutda o'zi avtomatik tarzda yovib turadi haligi ilovani ishlab turgan ishlatilmayotgan ilovani bu ham batareykani tez tejashga va o'ynayotgan o'yiningiz yoki dasturingizni tezroq ishlashiga yordam beradi ikkinchi narsamiz mana shu clen clen whenchahendeyapti bu narsa esa o'sha telefondagi kishlarni har siz belgilab qo'ygan daqiqada yoki minuta soatda o'zi avtomatik tarzda tozalab turishi degani ya'ni buni men bir daqiqaga qo'yib qo'ygansiz xohlasanz siz besh o'n yoki o'ttiz daqiqaga surib qo'yishingiz mumkin endi bu nastroykani to'g'lab bo'lganingizdan keyin sizda pubg qotishlari ancha yo'qoladi va undagi narsalar yana ham tezlashadi va keshlarni tozalamaysiz kesh yig'ilmaydi va pindagi qotishlar ozgincha bo'lsada yo'qoladi va ikkinchi qiladigan ishimiz endi shu e, yerdan security bo'limiga o'tamiz security mana security bo'limini ko'ib turibsizlar ko'rib turibsizlar mana security bo'limi bu security bo'limiga kirganimizdan so'ng shu yerda hamma biladi buni ko'pchilik ishlatadi yani, ham me ishlatadiganlar biladi ya'ni game ускорение yani e, gam deb qo'yadi uni tezlashtirib beradigan narsalar buni yangi versiyasi bor ko'pchilik telefonlarda bu yangi versiyasini o'rnatilmagan bo'ladi bizda eng oxirgi so'nggi versiyasi bo'lgani uchun mana shunda to'g'irlab olsangiz juda ham sifati качествоsi a'lo darajaga yetadi bu ko'proq qirq besh fps va boshqa kichik telefonlarda oltmish to'qsonda esa bu narsa uncha kerakemas narsa hisoblanadi chunki ularda o'zi yaxshi ochadi amalet ekranlarda bo'ladi unutmaymiz amaliet ekran bo'lsa bu narsalar bo'ladi demak shu yerdan mana shu bo'limni tanlab olamiz ya'ni дополneniya nастройки shu narsalarni tanlab olganingizdan so'ng ichkarida pod deydi bu narsalar telefoningiz harakat harakatislarini ko'rib beradi ko'rsatib beradi bu yerda yaxshi xarakteristika ko'yapi ekonomik n yani, yoqish shart emas va настройка bo'limiga o'tamiz настtроyйk bo'limida shu yerda ko'rsatyapti yetti yuz yigirma pi deyapti bu ruxsat bo'lishi kerak часtока kadrov buni bir yuz yigirmaga qo'yib qo'yganman chunki ko'proq yaxshiroq ishlashi uchun va bu narsalar o'z holaticha qoladi всеки качество deyapti buni buni ham to'g'lasangiz bo'ladi ha bu yerdan endi mana дополнельный качество deyapti настройкаi shu yerda bu yerdan ham to'g'lasangiz bo'ladi mana mana shu yerda среднийga olib qo'yasizlar bu hammasi <laughs> oldingi наstroykalar shunday holatda qolishini maslahat beraman boshqasiga o'tkazmashingizni ikkinchi narsasi esa mana shu yerda bo'ladi mana shu eng asosiy men aytib o'tayotgan narsa agar sizning telefoningiz poko x uch pro bo'lsa bu telefonda mana shu narsa orqali shu yer orqali to'g'irlab nastroyka orqali to'qson ni ochib olsangiz bo'ladi oldin to'qson fp x uch pro poko x uch biro telefonlarimizda bor edi keyinchalik обновленияdan so'ng u narsa yo'qolib ketdi va hozir pubg mana shu game trurboni eng oxirgi bizdagi versiya orqali yuklab olib o'rnatganingizdan so'ng to'qson mpni ochib olishingiz mumkin bu effektlarni yana ham yaxshilab beradi hozir mendagi nastroykalar o'zinikiga sozlangan mana shularni eng oxirgisiga qo'ysangiz yorug'roq качество yaxshi va krisalarni eng asosiy narsalarni aytib o'tib ket deyapman ko'rish osonlashadi lekin mani telefonim kuchli telefon bo'lganim uchun agar bunga olib qo'ysam menga xalaqit beryapti va bu pastroq telefonlarga mo'ljallangan ya'ni qirq besh oltmish atrofida to'qson fps ko'targani uchun meni telefonimda bilmadim yoxud men ko'nika olmayapman yo shunday bo'lyapti demak mana shu nastroykalarni to'liq olganingizdan so'ng sizdagi pubg qotishlar va boshqa narsalar ancha kamayadi va стабильный holatda ishlashni boshlaydi endi keyingi masalani ko'rib o'tishga harakat qilamiz keyingi masalalar ham bor ya'ni pubgni tezlashtirishda yana nima qilsak bo'ladi deydi shu yerda ускорениеda narsalarni tez tez tozalab turish va очистка nima nima qilisha ko'ryapsizlarki ramim internetda ko'p yurganim uchun narsa yuklaganim uchun bugun ko'payib ketdi agar bu holat ikki yuzdan oshmayapti ana shu funksiyani yozganim yoqqanimdan so'ng mana do'stlar videoroligimiz ham o'z nihoyasiga yetdi ma'lumot foydali bo'ldi degan umiddaman mana shu narsalarni yani qilganingizdan so'ng sizdagi pindagi qotishlar ozgincha bo'lsa ham yo'qoladi va asabiyngiz uncha ketmaydi bu videorolikda qilingan narsalar sinalgan va tekshirilgan men shu usulda anchadan buyon o'ynab kelaman menda pinda muammo ancha muncha internet yomon joyda ham ping ikki yuzga ko'tariladi xolos ba'zilarda esa mana shu funksiyalarni yoqmagan do'stlarimda bu pin uch yuz to'rt yuz atrofida kuzatiladi va men yomon internet joyda ham yaxshi o'yin ko'rsata olaman va buni ko'p do'stlarimga sirini o'rgatib qo'ydim va ular ham shundan so'ng ancha o'yinlari yaxshilandi va undagi funksiyalarni ishlatib haqiqatda yaxshi funksiyalar ekanligini tan olishdi işte. siz ham foydalaning e, kanalimizga obuna bo'ling layk like bosing bizni kuzatishda davom eting keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz xayr salomat bo'ling